Assalomu alaykum aziz obunachilar, bizni kuzatib boruvchi Rossiyadan, Tojikistondan, O'zbekistondan, jamiki O'rta Osiyodan kuzatayotganlar, buniki biz ish mavzusida armaturimiz 1300 kvadrat. Xo'p. Bozor kun kelib rastilet qildik, qora anosini. O'sha kun kelib boshladik. To'qib 5 kunda tugatdik. 5 kunda tugatib, mana shu 1300 kvadratni kimgaki qiziq bo'lsa, shunday ishlarni chiqarib boramiz, Xudo xolasa. Bir kuzatishda davom etingizlar. Mana shu zdaniyaning ichi faqat mana shunday katta-katta zdaniyalarning ichi to'qilyapti. Obyekt ko'p, kimgaki agar shunday odam masalasida, shu ish masalasida yetishmovchilik bo'lsa, mana shu nomerlarga murojaat qilingizlar. Shu yerga nomer chiqadi. Nomerlarni qo'yamiz, Xudo xolasa. Bemalol bajaramiz. Endi kvadratiga keladigan bo'lsak, kvadratini kelishamiz telefonda. Aytib joti shunchadan deb to'g'ri kelmaydi. Kelishamiz. Arzon, qulay ularda chiqaramiz, короче. Mana shunday o'ngda operator aka. Berloqlar shunday o'ng kamera qilib mana shu taraflarda. Mana bunday o'rtasida nolari bor. Pechka qo'yilishi kerak edi. Pechkani atment qildi, короче. Обычный 2 слой. Keyin где-то bunday eshik kiradigan joylarga pechka qo'yildi. Narg'i tarafga. A tak bunday bularning вокруг pechkasi bor edi. Buni atment qildi, короче. Shularga bitta, ikkita, uchta joyni qilib polni atment qildi. Qolgan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ta eshikning ostiga pechka qo'ydik. Berlab yaqinroq, yaqinroq. Mana shunaqa. Kimgaki biz shu ish masalasida chiqaramiz. Agar kerak bo'lsa, mana shu nomerlarni Xudo xolasa qoldiramiz. Chiqingizlar, aloqaga bajarib beramiz. Bemalol. Odam bor. Qancha bo'lsa odam bor. Odam без problem inshaalloh. Hay, nima deymiz? Ko'rib kuzatishda davom etingizlar. Bundayga ongchin 1300 kvadratda. Issiqqina joy. Tugatdik 5 kunda. 4-5 kishi bilan. Cho'zilib ketdi deyishim mumkin. Hay, o'ziga yarasha o'zining сложный ishi bor. Qo'lni bular qaytarib chiqdik jiyagini. Shunday murojaat qilingizlar, если что. Shunaqa. Ay mayli, nima deymiz? Ko'rib kuzatishda davom etingizlar. Like, podpiska, поделиться qilib qo'llab-quvvatlab tursalaringiz, Xudo xolasa yangi-yangi ishlar chiqaraveramiz. Ijod dviget qilish uchun podpiska qilib layklarni ayamangizlar sizlar. Bizni kuzatishda davom etingizlar. Sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar.